Qo'ysang-chi, Pratey. O'zingni botir qilib ko'rsatma. Meni o'ldirsang, kitobni olib ketasan. Bu nimasi? Eh, xudoyam. Oh, Spike. Shayman. O'ylashimcha ishlaring ko'p ekan. Bo'pti, yo'q bo'lib ketma. To'xta, shoshma, nohotki qochib ketsang. Ha? Ha? Simbad. Voy, la'natiyek. Axir bu meni kemam-ku. Ehtiyot bo'ling. Hozir jig'ildoni qaynashni boshlaydi. Ko'proqiga munosib ekan. Simbad, qochish kerak, yur. Shoshma, tayyorla. Osh, oy. Mitti voy, meni yeb qo'ymaysanmi? Nari turinglar. Ikkinchi uchini ushla. Bo'la qol. Ketdik. Endi nima? Quchog'iga yiqilib tushma, ehtiyot bo'l. Ma, olib qo'y. Senga kerak bo'lib qolar. Qayoqqa ketyapsan? Balig'oviga. Chap, o'ng, o'ng, chap, chap, o'ng. Kestik. Tuzimisan? Ha. Yordam berganing uchun rahmat.